Deb azizlarim, assalomu alaykum. Ro'zai Ramazoni ulug' kunlari bilan. Ana Muhammad Bilol bolamiz ismlari Muhammad Bilol. Mani ko'rgani uzoq joylar, o Moskva Oktyabrdan Sergeliga mani ko'rgani amakimga olib boring deb, mana otalari Yunusxon, mani ukam Yunusxon ukam, mana debdi, ko'rgani olib boring amakim oldilariga deb. Yunusxon bu yoqqa kelib, bu yoqqa kelib, mana iltimos qilib ko'rgani kelibdi. Asalim, mana o'zing yaxshimisan bolam, tuzukmisan? Bular Alloh bitta degin. Bitta. Alloh bitta. Alloh bitta mana. Ha, Alloh bitta. Turibdi. Asalim, mana joning sog' bo'lsin, katta yigit bo'lgan, Olloh deydigan, ota onam deydigan solih yigitlardan bo'lgan. Qo'lingni olg'och bolam, omin qil. Olloh deydigan, ota onam deydigan go'zal farzandlardan bo'lgin, ota onang rohatingni ko'rsinlar. Allohu akbar. Qani bitta.